Siz shu farzandsiz o'tibsizlar a? O'tdik, o'tdik. Farzandsiz o'tib, bir-birlaringdan shu ajralmadilaring. Ajrashgan. Ajralganimiz yo'q. Nima sabab bo'ldi? Qaysi muhabbat bu? Qanday muhabbat? Kimlar ajralmadik. Bor nomus qildik. Ajralmadik. Yashab keladik yaxshi. Yaxshi edik. Yashash. Bunday bo'lib qoldik, yaxshi yashab. Hech bir urush yo'q edi. Yaxshi yashab yotuvdik. Oddiy bir ellik kesib bir qilmaydigan. To'g'ri. Ha, shunday insonlarga nima degan bo'ladi? Yo'q, unda qilishmas. Iloji bo'lsa bunday nima qilmaslik kerak, ajralmaslik kerak. Yaxshi yashash kerakda. Ular qarang, bir yil 2 yil sabr Ya, to'g'ri. qilmay, ha, farzandsiz yashaganiga siz 30 yil sabr qilibsiz. Lekin ayolingizni tashlab ketmabsiz. Yo'q, Bu bir mardlikda. Bundan boshqa mardlikni bilmayman. tashlab ketganimiz yo'q. Yo'q, tashlab Bir kun ham urushganimiz yo'q. Vatan qildik. Yaxshi yashaymiz deb. Bu kunga tushib qoldik. Alloh o'zi mehribon. Sizlarga ibrat bo'lsin. Shu holatlarda yashab, Allohga shukr qilib 30 yildan beri shu uyda yashab kelar ekanlar. Alloh bulardan rozi bo'lsin. Inshaalloh jannatda qasrlar bilan siylasin Alloh, ha? Shunday bo'lsin. Nima orzularingiz bor? Endi mani orzum qolgan Yaxshi yashab. qolgan umr necha vaqt bo'ladi yag'in bilmaymiz. Shu iloji bo'lsa yaxshi yashash kerak. Shu yaxshi bo'lib ketsin-da, qisqasi. Iloji bo'lsa yaxshi bo'lib ketsin. Hali to'g'risi bir xillar gapirdi ham. Sen yuribsan bunday bunday. Endi nima qilamiz shuda. Iloji yo'q. Alloh uchun sabr qiling. Ha, Alloh jannatda inshaalloh Ha. bo'ling. Shunday bo'lsin. Nima deydi? Shu onamizni nima xislatlari ko'p yoqadi? Maqsadi shu ovqat qilib beradi. Kir yuva, ustimni yuvadi, kirdi vaqtiga. Shunday yaxshi. Onajon, sizga nima xislatlari yoqadi? Angay urushmaydi, so'kmaydi. Shu olib yuribdi. Shuncha yildan beri sabr qilib shunisi yoqadi, boshqa hech nimasi yo'q. Mana endi bo'lsa qarab turibdi. O'lganimcha qarab turadi endi.